Mana. Bu kimning to'yi degan vaqtimda Farhad akamning to'yi. Gullan bozorda ertak chiqaradi, reklama etgan monitor Hozir chiqarib chiqaraman, bilaman, montaj etib o'tiraman, montaj etamiz. Monitor. Kimlar ketdi, hafizlari kim ekan desam, ha, Rashidbek. Dokumentalni, Ava. dokumentalni. Yildagi shu keladigan Ertasi. Farhad akamnikida hamisha yaxshi kunda shu insonlar keladi. Mana Alisher akamlar ketdi. Bravo. Majnun, shoir. Чисто devranib gullar. Lekin shu bag'anada to'yda buzgansan. Yerda. Ishlab sotib Buni kim keladi to'yga debdi, bilan. Kimda men? Kim keladi? Ya bir ko'zimdan qarab o'tiraman, vaqtini kelmay. Bu vaqtlarimiz zo'r Buni edi. ne? Shu qatamat yonda o'tirdi. Shu yoq podxodni berib, cho'q qatamat. 20sida ketib qotir, xudo xohlasa. Ajga. Umrami ajgami? Eyvoh, zo'r edi. Shu borib Xudo yana xohlasa bugungi to'yimiz. O'yni to'ydi bu, pochta to'ydi. Ha, bir kun axir to'yda bu pay bermabdi shu vaqtda. Xafa bo'ldi shundan. Shundan keyin bunday payta berdi, shu vaqtda shundan qolib ketdi. Ne berdi bu, ha? Siz 200 kilo shurutga gaplashmagan to'ydan men Qaysi yo'q. Shunday gap qo'shadi. Yomon qara, yomon qara. Buni hamran ikki bir so'm. 200 kilo shurut. 200 kilo shurut ana. Kim mitchi barlar? Karimchi. Karimatchining bolasi darakashiydi-ku. Ava der. Emit ba, Emit. Yem, Ya, yem. Emit emas. Ne? Sho'xra, Sho'xra. Sho'ra, Sho'ra. Ava akasi yubiley berdi. Ava undan keyin Soliding Ava ag'anisi. meni gaplashgan solid to'yga pulni ham gaplashib qo'yibdi sahar. Meni to'yni beraversin dedim, yaxshi dedi-da.